Quvnoqmi yoki g'amginmi? G'amgin. Xo'p. Lekin ogohlantirib qo'yay. Yuragingizni tilga pora qilaman. Allaqachon qilib bo'lding. Ketmaganingda yaxshi edi, sen baribir boshqacha eding. Yo'q o'zlarda nimadir kam yoki nimasidir ortiq. Sendan qolgan xotira necha yildirki o'chmaydi. Sendan kelgan biror qizga qalbimni qilmadim tortib. Meni ko'plar asan deb muxlis bo'ldi ovozimga, lekin sen uchun o'shanda oddiy qurbon edim xolos. Faryodimni qo'shiq qildim, to'lib qolgan deb o'zimga, ular bilmasdi bekorga g'amgin emasdi bu ovoz. Sen gapingda turmading, ne yuzingda baxt sirasi jallod bo'lib tovonimdan bo'g'zimga qadar shilasan. Labingda qizil bo'yoq bu qalbimni qoni-ku. Oshiqlaring ko'pdir, lekin chin sevgi yagona-ku. Oyog'imga xarsang bu bog'langansan men esa shu toshga oshiq bo'libman dengiz tubiga toshsada. Sen beparvo turasan, seni sevaman desam, men ham jilmayib turardim zahar gaping bo'lsa-da.